Birgalikda albatta kuzatib borasizlar, obunachilar, qo'llab, layklarni bosib, nima qilib turinglar. Opangizdek, opa u yig'lab yoki boshqa qilib nima emas, xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Sizga ishlaringizda nima deyman, eson degan cho'ntakdan ham tushib qoladi. Ozgina opamizga yordam ko'rib, o'shani birlashib, qo'llab, quvvatlab, 10 ming odamniki 100 million pul bo'ladi. Sizda nima deyman, ertaga operatsiya bo'lsa boshqa Allohdan so'rang, hammasi yaxshi bo'ladi. Xalqimiz ham yolg'izlatib qo'ymaydi. Ko'p musofirlarda ko'rganman. Assalomu alaykum, mana hurmatli aziz do'stlar. Mana bugun shu o'zlaringizning xabarimiz bor. Mana navbat qizimiz shu больницада yotibdi deb shu keldim. Mana xirurgiya korpusi deydi. Hozir kirib sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. Ne bo'layotir, ne qilayotir. Shu o'zlarini so'zlatib, gaplashtirib sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. Unda ketdik, borib ko'ramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Navbat. Qanday yaxshi keldingizmi? Qanday yaxshimisiz? Kim o'tirib? Menda o'tiramanmi? Amin, ko'p bo'lsin, barakatli to'y tomosha vaqt boshqa bo'lsin. Mana shu Alloh shifomizni bersin. Amin. Qanday yaxshimisiz? Sog' salomat. Yotib ko'ribsiz-ku bo'lsa. Men ham ko'p vaqtdan beri keldim u bayoqdan so'ng. Bayoqda og'rib qoldi deb qaytib ketdim uyimizdan. Shundan so'ng ana keling, bugunga keldim. Bugun Davron begim keldi, ham shuni kutib oling deb keldim-ku. Rossiyadan olib. Bo'ladi yaxshi. Ne gap so'zlar, ne xabarlar bor? Shunda deb chaqirdi. Tezlik desam bo'lmaydi deb sirtdan vrachlar keldi-ku. Sirtdan vrachlar? Nega Turkiya edi, papa? Amerikama, Turkiya o'zakdan keldi, tushundinglar. Shular ko'rib ketdi. Operatsiyani. O'zlari qachon bo'ladi? Qizimiz qayerda? Uyda. Ishlayaptimi? Yo'q, uyda. Shumisdan jigarimda. Endi ne operatsiya qilamiz deb o'tirman shunda? Oxirgi operatsiya bu. Xalqimiz sifatlarini duo qilib tursamiz. Bundan o'zingiz söyleyin. Assalomu alaykum, hurmatli xalqim. So больницада yotib qoldim. Duo qilib turing. Uchinchi operatsiyam. Tavrib ketganman. Ilayim, umrimiz uzoq bo'lsin aytaver. Tilagimda men o'zim ham sizlarga tilaklash bo'lib turing. Barcha больницада yotgan hamma bemorlar tavrib ketib, doim kulib o'ynab chiqib ketsin. Hammamiz shaxs bo'lib ketdik. Rahmat jardam berganingizga. Bundan bular ham qo'lga men so'zib turing. Uyalib ketding. Qiynalib ketdim endi Endi rahmat hammangizga qo'llab-quvvatlaganingiz uchun. Tavrib ketsam aytaver, baringiz duo qilaman. Berikat topsin, atam kelyapti. Жағдайымды so'rab aytaver, telefonlashib, berikat toping. Doim o'rningiz uzoq bo'lsin. Sog'lik bersin. Qalasa tavib ketamiz degan umiddaman. Hammamizdan rahmat. Jardam qo'lingiz so'zib turing, yerdan joyli bo'lib keting. Bizga uy tavib ketsam deb uyalsam, bu berikat toping, rahmat kelganingiz uchun. Bo'ladi onda, mana hurmatli aziz do'stlar, mana bugun shu Namat qizimizning yoniga keldim. O'zim bilan gap so'zlarni eshitdingizlar. Avvalambor shu Alloh taolo shifosini bersin. Shu tavib ketsam duo qilaman deb o'tir. Shu o'zlaringizning xabaringiz bor, shu mana shu bir uy olib berik shu qizimizga. Qizim bilan birgalikda, sizlar bilan birgalikda uy olib berik deb shu proyekt boshlab edik. Mana boshlaganimizga da 5-6 oy bo'lib qoldi. Endi 10 milliondan ziyodroq pul jinoyat turibdi. Xudo xolasa, bu yog'ini qo'llab-quvvatlab tursangizlar. Alloh xolasa, Xudo xolasa olib beramiz degan niyatdamiz. Sizlarning orqangizda, biroq sizlar qo'llab-quvvatlayman, shu uyli bo'lsin desangizlar, shu qo'lingizdan kelgancha imkoniyati bor insonlar
Şu 5.000 so'mdan bo'lsa, 10.000 so'mdan bo'lsa da şu befarq bo'lmay kartalarga, plastik kartalarimizga, Sberbank kartamız var, Kaspi Gold kartamız var. Hamda Uzkart, Xuma kartalarimiz bilan shu nega opitsiyaniyaga qo'yamiz. Mana shu Xudo xolasa tavr bo'lib ketadi degan umiddamiz. Shu qo'llab-quvvatlab turinglar, shu kartalarga befarq bo'lmasdan, shu layklarni bosib, podpisatsiya bo'lib, obuna bo'lib. Nima deymiz? Xullas shu bizlarning niyatimiz shu shu Navbat qizimizga bir uy olib berish uchun yuribman. Mana sizlar bilan birgalikda shu kungacha qo'llab-quvvatlab keldingizlar. Hammangizdan Alloh rozi bo'lsin. Mana shu qanday niyat bilan sadaqa qilgan bo'lsanglar, ihson qilgan bo'lsanglar, Alloh dargohida qabul bo'lsin deymiz. Shu sizlar shu birni bergan bo'lsangiz, sizlarga 1000 million bo'lib qaytsin deb shu Allohdan so'rab qolamiz. Azizlar, endi gap so'zlarni eshityapman. Men ham videolarda ko'p yurgandan keyin bilasizlar, keyin o'zbekcha gapiryaptilar, nima qilmanglar. Oldingi videolarimni ko'rgan bo'lsangiz, o'zbekcha rosa gapiraman. Endi birinchi savol menda qiynayapti. Bu yerda hozir bobom aytayotgandek 5-6 oy oldin boshlangan. Men bu yoqda yurib ko'rganman videolarni, ko'p vaqtdan beri ketyapti. Navbatga uyoq berish kerak, boshqa bo'lish kerak. Videolarda gaplar bo'lyapti, odamlar like bosyapti, boshqa qilyapti. Hozir yig'ilgan mablag'ni ham eshitdim, 10 million. Unga alohida bir to'xtab o'taman. U tema bo'yicha hozir birinchi savol meni Navbat opamizga nima bo'lgani, qanday xirurgiyaga keldik bu yerda. Dispansiyada xirurgiya 3-etajga kirdik hozir. O'zi kirish ham problema bo'ldi bu yerga. Opa, birinchi savol sizga. Endi Qoralpoqcha desangiz Qoralpoqcha ham so'zlayman, lekin aksent bilan so'zlayman. Birinchi savol, ne bo'ldi? Ya og'riq bo'yicha-da sizdan so'raytinim, больницада жатырsiz, ne sebepten qanday bo'lib atir? Az operatsiya dedingiz, boshqa dedingiz. Men temaga uncha tushunmadim. Birinchi video bo'latir. Boshqa bo'yicha so'rov so'z. Siz ne sebepten Osmonda жатырsiz ya bo'lmasa operatsiya ne sebepten bo'ladi? Agar videoga söylemeyinizki ya ne bo'lsa, сөйтіп söyleb ketsangiz bo'ladi. Bunda qanday ne bo'yicha bilmadim, biroq so'rov meni qiziqtirib turibdi. Men pasta bir былтырдан beri ауырдым-да, жаңа ішектен. Енді yatpasa da aytayын, менде дәрет жолы насаз болды да, менде үлкен дәрет. Көрініп, даваланып, ең кейін операция болмасаң болмайды деп осыған келдім Марат ағаға. Өзі операция несін үйреніп шығып, операция болдым да. Бірінші мәрте осы жерде болған уақытта резке және 2 мәрте алып кетіп қалды да. Бірінші палатаға келді, кейіннен және алып кетіп қалды да. Ашылып кеткен бар ішек жолы, жуан ішек. Алып кетті. 2 мәрте болдым да, 1 ай жаттым Марат ағаның несінде. Енді 6 ай болды ғой, енді мартта болуым керек еді ғой. Апрельде деді, сырттан үлкен врачтар келіпті деді. Түркия ма, Америка ма? Америка дедім. Сол гәптеріне түсінбейміз, бағана келді. Инглишше сөйлеп. Өспет етіп қалуымыз керек, тез кері жетпесең болмайды деді, ол тұсындағы келеді деді. Сонан алапатырлы болып кеше анализден дару тапсырып, кеше келдім. Бүгін енді өспет еттім, Құдайға шүкір. Көрді әме жерімді. Енді олар енді үйреніп шығамыз деді. Үйреніп шығып. Және боламан да, 3-ші. Медицинаның араласпай қойған кеген. Bu yerda qanday ne bo'ladir? Hozir aytaman, masalan, oldin men bor vaqtlari yo'llanma asosida ya bo'lmasa xarajat taraflama o'zisini xarajatni mahalla raisi netib berdi, 10 million ajratib berdi, 10 million ajratib berdi. Plastikka 2 million salib berdi darpul. Больница аштырдым, не deydi, больницада ашып беретін еді ғой. Ордер аштырдым. Сонымен ептес. Енді осы операциямда енді врачпен хабарластым кеше келіп. Мен қысынып келдім да, мен неғылым керек, енді мен маблағым жоқ. Өзім сондай түсінеді да, мен бұрыннан түсініп, сөйлесіп, нетіп кеткен адам ғой. Енді врачым жақсы, берекет тапсын, қарасып атыпты. Ояғынан қам жеме деді, ақша жөнін айтпамаған деді. Сіздің деді, группаңыз бар деді, группаңызбенен өзім жәрдем беремін деді. Рахмет дедім, дәрілер іштен деді. Бірақ кереген мынандай лажыне өзің іштен дәрі керек болса деді. Іште болмаған дәрілер өзің аларсаң деді, яқшы дедім.
endi operatsiyadan keyin bo'lishi mumkin u. Operatsiya. Hozircha tek klizma nemeni bo'lyapti-da bo'lgani. So'ng Operatsiya qachon degan? endi ertaң ba argun nima klizma dedi. Dori savyapti sistema qayta. So'ng men yuklayapmiz. Xudo xolasa aman chiqqayman dedi. Xalqimiz duo etib tursin deb. Xudo xolasa hammasi Allohdan aziz. Endi operatsiya qanday? Yengil operatsiya bor, oddiy qiyin murakkab operatsiya bor. U meditsina sohasiga aralashmagandan keyin u temada bir narsa deya olmayman o'sha. Og'ir operatsiya dedi u. Og'ir operatsiya ekan. Allohdan shifo tilab qolamiz sizga. Endi savol hozir uy masalasida nima qilyapti bog'im? Yordam qilyapti, qarayapman. Shu sizda kvartirada turibsiz hozir. Men bir-ikki videolarda ko'rganman. Endi bu yotib olib video ko'rmaganman yoqda. Shunda kiraman, boshiga qarayman, like bosaman, chiqib ketaman. Bak, bilasizlar, chekirdim. Men pendan kirgandan keyin o'zingiz tushunib olasizlar. Kvartirada turasiz, men bilatonim. Kvartirasi qayerda ekanini bilmayman, lekin adreslarini qiziqib netmaganman. Qiziqtiradigan narsa qarindoshlaringiz bormi degan? Qarindoshlar baribir bo'lmay unday bo'ldi, tushundim. Qizingiz bor? Bir qizingiz. Bo'ldi. Endi savol emasda, boshqa emasda, lekin nima qilish, uy masalasida uy qurib berish kerak yoki olib beramiz degan plan bilan boshlandi. Ko'pchilik nimada uy olib beramiz deyapti, boshqa qilyapmiz deyapti. Hozir bor mablag' naqd ko'zga tushib turgan pul 10 milliondan ziyod deyapti. Endi videolarda ko'ryapman, sizni kartalaringiz turibdi, boshqa qilyapti hammasi. Endi obunachilarimizga aytishim yoki boshqasi 5 oy davomida video bo'lgan bo'lsa, boshqa bo'lgan bo'lsa, har kim 1000 so'm, masalan 2000 prosmotr bo'lyapti menimcha adashmasam. Videolar 3000, 4000, 5000, 10000 gacha prosmotrlar ketyapti. 10000 prosmotr bo'lgan taqdirda ham har kim 1000 so'mdan aziz obunachilar. 1000 so'm, hozir menda so'm yo'q. 1000 so'm degan cho'ntakdan ham tushib qoladi. Ozgina opamizga yordam qilsa, 10000 ta odam 1000 so'mdan bo'lganda ham 10 million mablag' bo'ladi. O'shani birlashib, qo'llab-quvvatlab 10000 so'mdan bo'lsa, azizlar, 10000 ta odamniki 100 million pul bo'ladi. Hozir 10000 so'mga sigaret ham bermaydi. 20000 so'm ekan sigaret. So'rab ko'rdim qiziqishga. Qancha narx-navo qanday o'zgargan, boshqa qilgan. Endi obunachilarimizdan bitta iltimosim Rossiyada yurganlar ularga 100 rublga hozir bitta energetikani bilmaydi. Rossiyada narx-navolarni o'rganib keldim. Qozog'istonda bilmayman, hali borib ko'rmadim, borib ko'rsam u yoqda ham aytishim mumkin. Menga 500 tanga bermaydi yoki boshqa qilma. Ozgina-ozginadan har bir ko'rayotgan obunachimiz o'z ehsonlari bo'lsa yoki boshqalari bo'lsa, hammamiz birlashib birgalikda Inobat opamizni keldim, videolarda nima qilib Inobat opamizga bo'lgan nima qilyapman, shuncha vaqtdan beri video qilyapti, boshqa qilyapti. Yordam qilib boshqa insonlarga ham keyinchalik yordam qilishni tezlashtiradi. Bobomda hozir murojaatlar ko'rilyapti, boshqa qilyapti, ko'p murojaatlar bo'lsa yuboraverasiz. Yordam bo'ladimi, boshqa bo'ladimi? Ozgina o'rganib, ko'rib, qarab yordamlashib yuramiz. Endi bobomiz yonida ozgina vaqt, lekin ko'p emas. Shuning uchun ozgina vaqt ichida Inobat opamiz keling birgalikda uyli joylar qilib tashlaylik. Uy olib beradigan bo'lsak, uy olib beraylik. Quradigan bo'lsak, quraylik. Tapir-tutur qilib, uni so'zi boshqa qilib nima qilib yurmaylik. Shu yordam qilaman degan obunachilarimiz bo'lsa, Nukus, Respansa, xirurgiya 3-o'rin. Hech kim yotasizmi, ko'p yotasizmi bu yerda? Kelib ko'raman degan obunachilar bo'lsa. Bilmayman. Kelib ko'raman degan obunachilar bo'lsa, shu yerda opamiz bo'ladi. Men ham tez-tezdan kelib turaman endi shu yerda Xudo xolasa. Nima kvartirada borib ko'raman, qanday sharoitda bo'lyapti, boshqa bo'lyapti, qizingiz bilan gaplashaman, nima qilyapti, nima boshqasi. Hammasini birgalikda albatta kuzatib borasizlar obunachilar, qo'llab, like'larni bosib, nima qilib turinglar. Opamni opa yig'lab yoki boshqa qilish nima emas, Xudo xolasa xalqimiz yolg'izlatib qo'ymaydi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Sizga ishlaringizda nima deyman, ertaga operatsiya bo'lsa boshqa Allohdan so'rang, duo qiling. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Xalqimiz ham yolg'izlatib qo'ymaydi. Ko'p musofirlarda ko'rganman. Kecha bitta narsa aytib beray, endi bizning xalqimiz qanday ekanini. Kecha aeroportda nima bo'ldi, vaziyat bo'ldi. Bunday chiqyapman.
bitta odam militsiya keldi, registratsiyasi, dokumenti yo'q ekan, Rossiyada yurganlar zo'r biladi. Boyagi ota bola endi pulni olmagan Rossiyada ishlab, boshqa qila olmagan, xullas bir tiyin puli yo'q, faqat bilet olgan, biletni ham birlar olib berganmi bilmayman. Shu yerda militsiya olib ketyapti. Keyin shu yerda yurgan nima bolasi aytyapti, pulimiz yo'q boshqa deb hammasini tushuntiryapti. Keyin bu yoqqa chiqarib so'radi bittasi. Qarab turganim shu yerda. Rostdan pulimiz yo'qmi yoki boshqami deb. Rostdan yo'q bo'lsa berardim, 1000 rubl bo'lsa ham berardim deb. Yo'q dedi, unda dedi ketdik deb olib ketdi. Aeroportda dinlaniya bo'ladi. Shu yerda administrativniy shtraf yozgan, boshqa qilgan. Men faqat kisagamikan deb o'ylagandim, militsiyalar yo'q, administrativniy shtraf yozgan, to'laysan, keyin ketasan deb samolyotga uchsa ham qiziq. Ularga qiziq emas u. Bilasizlar. Bilganim qildi yuradi. Nelegalmi, nelegal. Shunday deb chiqargan. Qog'ozni ushlab turibdi, militsiya yubormaydi. Pasporti nimada? Va ketaver deb pasportini olib qo'yibdi-da. Keyin shu yerda bolasi ham boshqacha bo'lib nima qilyapti. Shu yerda bitta odam keldi-da, "Ya, shunday 5000 rublmi? 5000 to'ladi. Kerak emas" dedi. O'zbekistonda uyda kutib olsa dedi, ayolni chiqarib turadi, berib yuboraman dedi-da. Yonida ukasi ketyapti ekanda, ukasini kuzatishga chiqqan bitta odam ekan. Shunday berib yuboraman dedi. "Yo'q" dedi, "kerak emas" dedi. Sharoitingiz nima tushundim dedi. Bunday vaziyat bo'ladi deb. Shunday 5000 rubl. Bizning pulga u hozir aytaman, kurs bo'yicha 750-800 ming so'm bo'ladi. Shunday chiqarib berardi. 5000 ming Rossiyada ham katta pulda u. Kerak emas dedi. Xalqimiz shunday mehribon insonlar bor-da. Shu yerda ham undan boshqa ko'p narsalarni ko'rganman. Prosta kechagi vaziyat aeroportda Rossiyada yurib, qanday odamlarimiz bor ekan, bir-biriga qancha mehribon ekanini men shunchaki bitta misolda aytib ketyapman. U keyinchalik nimalar bo'lganini hammasini bir videolarda aytib o'taman. Xudo xolasa xalqimiz yolg'izlatib qo'ymaydi opa. Bobomizni ham obunachilar bor, saxiy obunachilar boshqalar ko'ryapman, nima qilyapman. Kelasizlar bugungi videodan keyin men kartani so'rayman kelib qancha tushganini yoki boshqa qilganini. Shu videodan keyin o'zim ham aytaman, bitta aytaman. Kartaga kim qancha tashlaganini hammasini yolg'izlatib qo'ymasdan 1000 so'mdan bo'ladi, 10 ming, 5 mingdan bo'ladimi? Bitta tashlab opamizni quvontirib qo'yaylik. Kommentariyaga ham yozinglar, Dora uyni quringlar desa bobomiz uyini quradi. Qo'llab-quvvatlaymiz, yordam qilamiz deganlar, kelaman deganlar bo'lsa bosamiz. O'zim yonida yuraman bobomni yoki uy olib beringlar desa ham, boshqa qilsa ham kommentariyada fikringizni qoldiringlar. Alloh tarafdan ham qo'llab turinglar. Hamma narsa Allohga borib taqaladi. Xudo xolasa biz ham qarab turmaymiz, qo'limizdan kelgancha yordam qilamiz degan umiddaman. Endi chidab turolmadim videoda shu ketib qolaveradi-da, videoga tushish bor-ku. Oldin videolarimda nima qilardim? Opa siz bilamang. Xudo xolasa ko'p ko'rishamiz, boshqa qilamiz. Sizga shifo tilayman. Bobom so'z videolarini yaklaydi, boshqa qiladi. Obunachilarimizdan bitta iltimos, qo'lingizdan kelguncha qo'llab turing. Opamizni kartalari qo'yilgan, boshqa degan. Bo'lmasa biz yuramiz, boshqa qilamiz. Navbat opamizni ham qizini ko'rsatishga harakat qilamiz, endi borib o'rganib ko'ramiz. Bugun videodan keyin kommentariyada qanday fikrlar bo'lishiga qarab harakat qilamiz. Endi 3-4 yildan beri videolarda chiqmaganim sababli til boyligimni boya oldingi videomda aytganman. Sal xato ketgan bo'lishi mumkin yoki boshqa ketgan bo'lishi mumkin. Buning uchun sizlardan uzr so'rayman. Bo'lmasa xayr aziz obunachilar. Bobomiz o'z videolarini yaklaydi. Men birovning kanalida videoni yaklab, yomon o'rganib qolgan bo'laman-da o'zi. Mana hurmatli azizlar, mana shu navbat qizimizdan ko'rib chiqdik. O'zingiz guvohi bo'ldingizlar, gap so'zlarni eshitdingizlar. Mana yana operatsiya bo'laman deyotir. Shu operatsiyadan bir amasov chiqsam deb qo'rqyotir. Xudo xolasa Alloh shifo bersa yaxshi bo'ladi. Endi xullas meni aytajagim shu sizlarga. Shu navbat qizimiz mana shu o'zi kvartirada uy ololmay yurgan paytida bilan operatsiya bo'layotir, qiynalyaptir. Shu sababli sizlardan bir iltimosim shu qizimizga bir qo'lingizdan kelgancha yordam etib, 5000 so'mdan bo'lsa, 10000 so'mdan bo'lsa-da qo'llab-quvvatlab tursangizlar, like'larni bosib, obuna bo'lib, podpisatsiya bo'lib, videolarni tarqatib tursangizlar, shu juda bir ko'mak bo'ladi. Agar yordam etolmayotgan insonlar bo'lsa, like bosib turinglar, duo qilib o'tiringlar. Mana operatorim Davronbekdan endi videolarda ko'rasizlar, xudo xolasa. Bugun shu Rossiyadan keldi yaqinda. Shu men ham bir borib ko'rayin, shu navbat opamda deb keldi. Shu birgalikda borib ko'rdik. Shu xullas qo'llab-quvvatlab kartalarga befarq bo'lmasdan, mana Sber kartamiz bor, Kaspi Gold, Xuma Uzkart kartalarimiz bor, kartalarga befarq bo'lmasdan qo'llab-quvvatlab turinglar. Mana Qozog'iston Respublikasida, Rossiyada, O'zbekistonda, Qoraqalpog'istonda yurgan yigit qizlarimizga hammasini iltimos qilib qolaman.
Şu Nabat kızımız var, qo'llab quvvatlab bir uyli joyli qilib, shu Allohdan shifo tilab o'tirishlaringizni, duo qilishlaringizni hammangizni iltimos qilib qolaman, so'rab qolaman. Shunday xullas, qo'llab quvvatlab turinglar. Endigi videoda ko'rishguncha omon bo'linglar, sog' bo'linglar. Hammangizga katta rahmat.